Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Mening ismim Shahboz. Balkoni YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan Londonda joylashgan Big Ben soat minorasining siz bilmagan sirli mexanizmi haqida gaplashamiz. Ekranga yaqinroq joylashib oling, biz boshladik. Minora dastlab qurilganida u soat minorasi deb atalgan edi. Ammo 2012-yilda u rasmiy ravishda Elizabeth minorasi deb qayta nomlandi. Big Ben nomi esa aslida minora ichidagi eng katta qo'ng'iroqqa taalluqlidir. Lekin hali ham ko'pchilik butun minorani Big Ben deb atashda davom etmoqda. Keling birgalikda Yevropaga, aniqroq Angliyaga sayohat qilamiz. Big Ben aynan London shahrining markazida joylashgan bo'lib, u Westminster saroyining bir qismi hisoblanadi. Saroy Britaniya parlamenti yig'iladigan joy bo'lib, Temza daryosi bo'yida joylashgan. Inshoot yaqinida Westminster ko'prigi va daryoning narigi tomonida mashhur London ko'zi deb ataluvchi charxpalagini ko'rishingiz mumkin. Shuningdek, bu yerdan Buckingham saroyigacha bo'lgan masofa unchalik uzoq emas. Shuning uchun qirollik oilasi o'z qarorgohidan soat minorasini osongina ko'rishi mumkin. Minoraning qurilishi 1840-1850-yillarda boshlangan va qurilish ishlari 10 yildan ortiq davom etgan. Nihoyat 1859-yilda minorani qurish to'liq yakunlangan. Biroq, qo'ng'iroqlar bilan bog'liq ayrim muammolar tufayli 1862-yilgacha soat to'liq ishlamaydi. Va faqat shundan keyingina qo'ng'iroqlar butun atrofga eshitila boshlaydi. Ushbu soat mexanizmi sutkada atigi 2 soniyaga kechikaradi. Bu esa uni 4 metrdan ortiq uzunlikdagi millari ochiq sharoitda ishlashini navbatga olganda ancha murakkab jarayon edi. Birisi 50 yildan ortiq vaqt mobaynida Big Ben deyarli to'xtovsiz ishlayapti. U 2 jahon urushidan omon chiqqan va dunyo bo'ylab London ramzi sifatida mashhur hisoblanadi. Ushbu soat minorasini ko'rganingizda darhol Londonda ekanligingizni anglaysiz. Minoraning to'rt tomoniga ham ulkan soatlar o'rnatilgani bois, uni Londonning istalgan qismidan turib ko'rishingiz mumkin. Kengligi 12 metr, balandligi esa 96 metrga teng. Qurilgan vaqtida u dunyodagi eng katta soat minoralaridan biri edi. Lekin bugungi kunda ko'plab minoralar bu o'lchamni ortda qoldirdi. Taqqoslash uchun eng katta soat minorasi hozirda Saudi Arabistonidagi Abraj al-Bayt hisoblanadi. Soatlarning hajmi ham bir-biridan keskin farq qiladi. So'nggi 150 yilda soat minorasiga chiqishning yagona yo'li spiral zinapoyalar bo'lib, yuqoriga chiqish uchun jami 334 ta zinapoyani bosib o'tish kerak bo'ladi. Yaqinda minora ichidagi ochiq joylardan biriga texnik xizmat uchun kichik lift o'rnatildi. Lekin hali bu lift ommaviy foydalanishga kichiklik qilgani uchun ham asosiy yo'l spiral zinapoyalar bo'lib qolmoqda. Bu yerda tashqi devor tomon eshik bor. Bu eshik 4 ta soat yuzining har birini orqasidan o'tadigan yopiq yo'lakka olib chiqadi. Ushbu yo'lakda bor yo'q bitta odam sig'adigan joy bor. Tasavvur qilishingiz uchun mana bu bitta odamning o'lchami. Har bir soat yuzini yoritish uchun tunda yonadigan lampalar mavjud. Ilgari ular elektr energiyasi o'rniga gaz bilan yoritilgan. Zinadan biroz yuqoriga ko'tarilsangiz, boshqa bir eshikka duch kelasiz. Bu soat joylashgan xona bo'lib, butun soat tizimini boshqaruvchi murakkab mexanik tizim aynan mana shu yerda joylashgan. Spiral zinapoylar bo'ylab yanada yuqoriga ko'tarilsangiz, barcha qo'ng'iroqlar joylashgan xonaga, ya'ni belfriga duch kelasiz. Bu yerda 5 ta qo'ng'iroq mavjud bo'lib, markazdagi kattasi rasman Big Ben deb ataladi. Atrofidagi 4 tasi esa yordamchi qo'ng'iroqlar hisoblanadi. Siz barcha qo'ng'iroqlar turli o'lchamlarda ekanligini ko'rishingiz mumkin. Bolg'a yon qo'ng'iroqqa urilganda u musiqa notasini chiqaradi va qo'ng'iroqning o'lchami uning qanday notani ijro etishini belgilab beradi. Har 15 daqiqada yordamchi qo'ng'iroqlar Westminster kuyi deb nomlanuvchi musiqiy ohangni yuzaga keltiradi.
Keyin esa har soatda Big Ben qo'ng'irog'i bolg'a orqali uriladi. Va bu zarbalar soni soat necha ekanini bildiradi. Masalan, soat 3 bo'lsa, Big Ben qo'ng'irog'i 3 marta chalinadi. Albatta, Belfry minoraning eng baland joyi emas. Siz bu spiral zinapoyadan yana ham yuqoriga chiqishingiz mumkin. Mana bu esa Ayrton chirog'i deb ataladi. Bu chiroq parlament a'zolari quyi saroyda yig'ilganda yoqib qo'yiladi. Keling, endi soat xonasida joylashgan mexanizmni batafsil ko'rib chiqaylik. Bu narsa soat harakati nomi bilan tanilgan, ya'ni soatning ishlashini ta'minlaydigan mexanik qismni anglatadi. U yerning tortish kuchiga nisbatan harakat qiladi. Men bu bilan nimani nazarda tutayotganimni hozir tushuntiraman. Ushbu turdagi soatlar ba'zan minora soati deb ataladi. Bunday soatning kichik hajmlisi esa mayatnikli soat deb yuritiladi. Ularning turli xillarini antikvar buyumlar do'konida yoki hatto o'z uyingizda ham topishingiz mumkin. Mexanizmda yuritkich deb ataladigan 3ta qism mavjud. Yuritkich deganida men mana bunday tishli g'ildiraklarni yoki bir-biriga bog'langan tishli aylantirgichlarni nazarda tutyapman. Shunday qilib mexanizmda bong uruvchi g'ildirak, harakatlantiruvchi g'ildirak va chaluvchi g'ildirak mavjud. Bularning barchasi o'ta aniq vazifaga ega. Harakatlantiruvchi g'ildirak o'rtada joylashgan bo'lib, to'rtala soatning ham millarni aylantirish uchun javobgardir. Chaluvchi g'ildirak esa o'ng tomonda bo'lib, u har 15 daqiqada 4ta yordamchi qo'ng'iroqni chalinishi uchun javobgar hisoblanadi. Chap tomondagisi esa bong uruvchi g'ildirak bo'lib, u har soatda markazdagi katta qo'ng'iroq Big Benni chalinishi uchun javobgar. 3ta yuritkichlarning har biri ma'lum og'irlik bilan harakatga keladi. Bu yuklamani uning pastidagi mana bu toshlar yuzaga keltiradi. Keling, markazdagi harakatlantiruvchi g'ildirakka e'tibor qarataylik. Bu soatning ko'rsatkichlarini yuqori aniqlikda aylanishini ta'minlaydi. Aylanish tezligi esa mayatnik tomonidan boshqariladi. Bu qism asta-sekin oldinga va orqaga aylanadi. Bir marta borib kelishi uchun to'liq 2 soniya kerak bo'ladi. Mana bu joyi qochish mexanizmi deb ataladi va u 3 qismga bo'linadi. Birinchisi siz bilgan o'sha mayatnik. Keyingi ikkitasi esa gravitatsiya tutqichi va qochish g'ildiragidir. Keling, endi aynan qochish g'ildiragiga e'tibor qarataylik. Uni to'xtatadigan hech narsa bo'lmasa, u pastdagi og'irlik yuki tufayli nazoratsiz ravishda aylanaveradi. Ikkita gravitatsiya tutqichlari qochish g'ildiragining aylanishiga to'sqinlik qiladi. Ammo tutqichlardan birini itarib yuborsangiz, u g'ildirakni boshqa tomondan yana ushlab qolishidan oldin biroz aylanish uchun joy bo'shatadi. Endi boshqa tutqichni itaring va xuddi shu narsa narigi tomonda sodir bo'ladi. Agar biz oldinga va orqaga almashtirsak, g'ildirak boshqariladigan tezlikda aylanadi. Mana nimaga mayatnik bu yerda harakatlanadi. Har safar oldinga va orqaga ketganda qochish g'ildiragini aniq miqdorda aylantiradi. Qochish g'ildiragi soatning o'sha tanish ovozini chiqaradi. Shundoq old tomonida 3talik havo parraklari bo'lib, u aylanishni sekinlashtirishga yordam beradi. Bu aylanish tishli g'ildiraklar bo'ylab harakatlanadi. O'z navbatida bu jarayon qishaygan val bo'ylab yuqoriga, so'ngra bu yuqorida joylashgan tishli g'ildiraklarga yo'naladi. Bu g'ildiraklar esa konus tishli yuritkichlar deb ataladi. Ular soat ko'rsatkichlarini siljitish uchun harakatni 4ta alohida yo'nalishga bo'lib beradi. Shunday qilib, bu vaqtni boshqarish uchun asosiy mas'ul bo'lgan harakatlantiruvchi g'ildirakdir. Endi chaluvchi g'ildirakka to'xtalamiz. Har 15 daqiqada chaluvchi g'ildirak harakatga keladi. Bu yerda bir nechta kabellar ulanganligini sezgandirsiz. Ular 4ta yordamchi qo'ng'iroqlarning ustidagi bolg'alarni boshqarish vazifasini bajaradi. Kabellar butun shift bo'ylab o'tadi. Tepada bog'lanish xonasi deb nomlangan kichikroq xona bor. Ushbu kabellar yuqoriga ko'tarilib, yordamchi qo'ng'iroqlar ustidagi bolg'achalarga to'g'ridan-to'g'ri ulanadi. Ushbu kabellardan birini tortganingizda nima bo'lishini tomosha qiling. U tutqichlarni harakatga keltiradi, bunisi boshqa kabelni tortadi. Keyin esa bolg'ani yuqoriga ko'taradi. Kabelni qo'yib yuborsangiz, u qo'ng'iroqqa kelib uriladi. Har bir simi pastdagi tutqichga biriktirilgan va bu tutqichlar tishli g'ildiraklar yonida joylashgan. Siz bu tishlar qiziqarli naqshdek joylashtirilganligiga e'tibor bering. Yuritkich aylanishi bilan bu tutqichlar Westminster kuyini chalish uchun to'g'ri tartibda va ma'lum vaqtda tortiladi. Bu qo'ng'iroqlarning jaranglashi har 15 daqiqada bir marta sodir bo'ladi.
Bu yerda 5 ta kabel bor, lekin yordamchi qo'ng'iroqlar 4 ta. Buning sababi shundaki, qo'ng'iroqlardan birida aslida 2 ta bolg'a bor. Chunki bitta notani qisqa vaqtda 2 marta chalish kerak. Ana endi esa keling bong uruvchi g'ildirakni ko'rib chiqaylik. Har soatda 1 marta yuritgich harakatga keltiriladi. Buni faqat bitta simi bor. U to'g'ridan-to'g'ri ishlaydi. Bog'lanish xonasidan o'tadi va Big Ben ustidagi bolg'aga ulanadi. Uning ishlashi chaluvchi mexanizmiga o'xshab ketadi, ammo bu safar biz faqat bitta qo'ng'iroqni chalayapmiz xolos. Birinchi zarba aynan shu soatda sodir bo'lishi uchun vaqtni aniq belgilash kerak. Bu qo'ng'iroq 1859-yilda birinchi marta foydalanishga topshirilgan paytda bir cheti yorilib ketgan. Aytishlaricha, ular ishlatgan bolg'a juda og'ir bo'lgan. Ammo qo'ng'iroqni almashtirish o'rniga ular kengayib ketmasligi uchun yoriqni yuqori va pastki qismlarini payvand qilish bilan cheklanishardi. Keyin ular qo'ng'iroqni 90 gradusga burib, biroz kichikroq bolg'acha ishlatishdi. Xuddi shu qo'ng'iroq hozir ham qo'llaniladi. Kichkina yoriq esa bu siz eshitadigan noyob tovushni yuzaga keltiradi. Yuqorida siz ikkita ventilyatsiya parraklarini ko'rishingiz mumkin. Ular biz avvalroq ko'rgan uchtalik havo parraklariga o'xshab ishlaydi. Ular qo'ng'iroq chalinishini qanchalik tez sodir bo'lishini nazorat qilish uchun havo tormozi vazifasini bajaradi. Endi soat chiqillaganda markaziy tosh pasayib boradi, keyin qo'ng'iroqlar jaranglaganda yon tomondagi toshlar pasayadi. Haftada 3 marta bu toshlarni yuqoriga ko'tarib qo'yish kerak bo'ladi. Bularning barchasi dastlab qo'l bilan qilingan bo'lsa-da, ammo bugungi kunda bizda elektr motor mavjud. Bu eng og'ir bo'lgan ikkita yon tomondagi toshlarni tepaga olib chiqadi. Ammo harakatlantiruvchi mexanizm markazidagi tosh hali ham qo'l bilan tortiladi. Toshlar ko'tarilgandan so'ng, soat yana yer tortish kuchi bilan to'liq ishlaydi. Soat ko'rsatkichlarini harakatda ushlab turish uchun esa elektr energiyasi mutlaqo kerak emas. Soat harakati vaqtni o'lchashda juda ishonchli bo'lsa-da, lekin vaqt-vaqti bilan u ham to'xtab qoladi. Harorat yoki ob-havoning o'zgarishi soatdagi mayatning juda tez yoki juda sekin tebranishiga olib kelishi mumkin. Buni biroz tezlashtirish uchun ular mayatning yuqori qismiga bir yoki bir nechta tanga qo'shadilar. Uni sekinlashtirish uchun esa tangalarni shunchaki olib tashlashadi. Har bir tanga soat tezligini 24 soatlik davrda 4 millisekundga o'zgartiradi. 2017-yilda Elizabet minorasida katta ta'mirlash ishlari boshlandi. Minoraga kirishni yaxshilash uchun ular butun minora bo'ylab iskala qurdilar. Minoraga kelgusida shikast yetmasligi uchun tosh va metal buyumlarni ta'mirlash, kerak bo'lsa almashtirish ishlari olib borildi. Shuningdek, ular asl ranglarni tiklaydilar. Soat yuzi yana yorqin ko'k rangga aylanadi. Minoradagi ta'mirlash ishlari 2022-yilning yozida yakunlangan. Shu kabi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Videoga esa like bosib, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldirishni unutmang. Salomat bo'ling.